Bugun Xorazm Go'sht markazi kuzatuvchilari bugun Hasanboylik chaqchiq narxlari bilan tanishtiramiz. Hop, magizlarimiz 44 ming so'mdan boshlanyapti. Mana bir chiroyli magizli. Yirik so'raganlar, yiriklari ham bor mana. Mana shu mazasiga gap bo'lishi mumkin emas. Yong'oqlar 73 mingdan boshlanyapti. Yong'oqning ham har xil mana assortimentlari bor. Stolga, dasturxonga chaqchiqlar kerak bo'lsa, mana bodomlarimiz bor. Xondon pistalar bor, xondon pistaning mana har xillari bor. Gajak so'raganlar, mana gajaklar ham bor. Bodomlar, chaqilgan bodomlar, chaqilmagani, assortiment zo'r. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas. Kelaverasizlar. Choyxonada chaqishlarga 37 mingdan mana sho'rdananglar bor. Qovoq urug'i so'raganlar, qovoq urug'laridan bor. Yer yong'oq chaqilganlari mana 35 ming so'mdan. Holvalarimiz bor 10 ming so'mdan. Mazasi вообще gap bo'lishi mumkin emas. Kelaverasizlar, assortiment zo'r. Har xil assortimentdan bor.